170 ming dollarga 3.2 palnatsiyali hovli, 360 kvadrat podval, birinchi va ikkinchi qavatlarimizda. Kiraverishdan boshlab hozir men sizlarga video obzorini qilib beraman. Bu vhodnoy darvozamizni, shundan navesimizni tagiga bitta mashina sig'adi va dalshi yana hovlimizni binosini yonigacha 2-3 ta mashina qo'ysanglar bo'ladi. Kirishimiz bilan chap qo'limizda bu yerda yozgi oshxona qilish uchun sharoitlarimiz qoldirilgan. Tashqari tarafimizda bu yerda sanuzelimiz qilingan va ortada mana mana shu joyimizda yashil maydon qilish uchun sharoitlarimizni qoldirib ketilgan. Bu binoimizni ichkari tarafidan ko'rinishi joylashgan joyi Toshkent tumani Hasanboyda joylashgan yangi mahallada Zakriti dvor, ya'ni hamma hovlilar atrofimizdagi yangi hovlilar. Bu xonadonimizni remonti bilan tayyor patkuruch va xuddi shunaqa 2 ta dona hovlimiz ham bor, faqat ular 70% bitgan. Hozir men sizlarga tayyor patkuruch xonadonimizni planirovkasini ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Bu asosiy kiruvish eshigimiz. Shundoq kirishimiz bilan o'ng qo'limizda bu yerda televizorning zonamizda qilingan ko'rayotganingizdek mana shunaqa mebel qilingan atroflari ham va bu bitta katta hovlimiz. Neo klassika deb bitgan ko'rayotganingizdek remontlarimizni to'liq xonadonimizga kirib kelishimiz bilan o'ng qo'limizda bo'lsa, bu bitta oshxonamiz. Katta oshxona qilingan, fartuklarimizni ko'rayotganingizdek kafilimizga moslab oppoq rangda qilingan, bu yerga yana yorqin rangdagi mebel kuxudni garnitur qo'ysangiz juda noodatiy vid beradi. Oshxonamizda ovqatlanib, bemalol mana shu yerda o'tirsa bo'ladigan sharoitlari bor. Ham ovqat tayyorlab, ham ovqatlanib o'tirsa bo'ladi. Keyingi xonamiz bo'lsa, shundoq kirib kelishimiz bilan to'g'rimizda bitta katta zalimiz joylashgan. Ko'rayotganingizdek katta zal, zalimizda mana mana shunaqa chiroyli noodatiy lustralarimiz qo'yilgan. Televizorning zonamiz ham xuddi shunaqa mebelli qilingan va bu ko'rayotganingizdek mana mana shu parketlarimizga moslab qilingan bu televizorning zonamiz. Eshiklarimizni ham albatta ranglariga baho berib ketishni unutmanglar va remonti ham 1-10 kommentariyada o'zingizning fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Keyingi xonamiz bu yerda birinchi qavatimiz uchun opshiy sanuzelimiz va shunda yonida bo'lsa ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz. Birinchi qavatimizda bitta yotoqxona. Bu yotoqxonamizni o'zini eshiklari orqa hovlimiz tarafiga qaragan, orqada kichkinagina hovlimiz bor. Bu yerda quyosh tushadi, havo aylanadi. Bemalol o'sha orqa hovlimizni sushilka qilib foydalansangiz bo'ladi. Xonadonimizni 2-chi qavatga chiqurishi mana mana shunaqa chiroyli noodatiy lustralarimiz ilingan va chiqib kelishimiz bilan o'rtada bo'lsa bitta katta hovlimiz joylashgan. Keyin bu hovlimizni o'zini balkoni bor. Balkonidan hovlimizni ko'rinishi, mahallamizni ko'rinishi, bu o'zi shu aytib o'tganimizdek yangi mahallada joylashgan bu xonadonimiz. Keyingi xonamiz bo'lsa bu 2-chi qavatimizdagi 1-chi yotoqxonamiz. Bitta katta yotoqxona bu xonamizdan ham o'sha balkonimizga bemalol chiqsa bo'ladigan sharoitlari bor. 2-chi qavatga chiqqanimizda o'ng qo'limizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Endi sizlarga bu yerda 2-chi qavatimiz uchun opshiy sanuzel o'zini dushvayasi bilan 2-chi qavatimizdagi 2-chi yotoqxonamiz va 2-chi qavatimizdagi 3-chi yotoqxonamiz ota-onalar uchun mo'ljallangan. Kirishimiz bilan shunda to'g'rimizda opshiy sanuzel va bu yerda bo'lsa shunda o'zini mana ko'rayotganingizdek spalnasi, ya'ni yotoqxonasi. Ya'ni bu yotoqxonamizni o'zini ichida sanuzeli bilan. Eng pastki qavatimizga tushurishimiz. Zinalarimiz ko'rayotganingizdek kavralanli qilingan, juda chiroyli va podvalimiz bu. Bu yerda xonalarga bo'linmagan katta open space, ya'ni bir yo tarafga sport zal, bir yo tarafga kinoteatr qilib ham bemalol foydalansangiz bo'ladi. Bu joyimizni sotilyapti. Bizga reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalarini videoni opisaniyasida telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Bemalol bizani nomimizdan murojaat qilib olasizlar.